Qadirli tamaşabinlər, salam, Londondan BBC Uzbek kursatını başlayımız. BBC əngiliklər bilən bugün mən, Luisa Skendari. Daxorda toliblar mahalliy polis kuchlariga qarshi hujum qilganlar. Hujumda kamida 14 nafar polis o'ldirilgan. Tinchlik muzokaralari yo'lidagi asosiy to'siqlar nimalardan iborat? Afg'oniston sol masalasiga mutaassifona bahonadan qarab bahona taroshlik ko'p. Amerika jamhur rais o'rinbosarligi uchun nomzodi ko'rsatilgan Kamala Harrisning siyosiy qarashlariga hind ajdodlarining ta'siri haqida. Va Bayrutdagi dahshatli portlash ortidan taqdirlari o'zgarib ketgan shahar aholisining hayotiga nazar. Daxorda toliblar mahalliy polis kuchlariga qarshi hujum qildilar. Viloyatning Xo'ja Bahouddin tumanida ro'y bergan ushbu hujumda kamida 14 nafar polis o'ldirilganligi xabar qilindi. Ayni vaqtda Daxor valisi so'zchisi Muhammad Javod Hijri Talibonga ham talafot yetkazilganligini aytdi. Qurolli muxoliflar o'tgan kecha soat 12:30 atrofida Xo'ja Bahouddin ulusvolidagi mahalla polis qo'mondonlaridan biri bo'lgan Malik Ahmad Totorning qarorgohiga qarshi hujum uyushtirgan. Biz tez orada qo'shimcha kuchlar mahallaga jo'natdik. Muxoliflarning hujumi ortga qaytarildi. Ammo baxtga qarshi bu hujum oqibatida Malik Ahmad Totorning 10 nafar askari jon berdi va 4tasi ham yaralandi. To'qnashuv jarayonida dushmandan kamida 6 nafar o'lgan va 4tasi yaralangan. Ayni vaqtda Jamhur rais Ashraf G'ani bugun televizion orqali nutqida afg'onlar aro muzokaralar yo'lidagi barcha to'siqlar bartaraf etilgani haqida aytdi. U shuningdek toliblarni zo'ravonlikni to'xtatish, otashkesimni qabul qilib, tinchlik jarayoni tarkibiy qismi bo'lishlariga da'vat qildi. Ammo toliblar o'zlari talab qilgan 400 mahbusning hammasi ozod qilinmaguncha muzokaralarga kirishmasliklarini bildirishgandi. Bu kabi manzarada tinchlik muzokaralari yo'lidagi to'siqlar nima va qay tomondan? Tahlilchi Asadullo Nadim fikrlari. Afg'oniston sol masalasiga mutaassifona bahonadan qara bahona taroshlik ko'p. Bir vaqtlarki toliblar ko'p bahona otilarki to'q 5000 bandalari qo'yib berilmasa hech nima muzokarot boshlanmaydi. Ammo bu bahona loyajirga doir bo'lishi bilan zohiran rafa bo'ldi. Rais Jamhur Ashrafxoni janoblari loyajirgadan bir izn oldiki, baad bu qolgan toliblarni zindonlari qo'yib berilsin. Davlatni dalili shuki, bu zindonlar xatarnok va qochoqbonlar. Ammo bu zindonlar zindonga yopitilar ham, qochoq ham jarayoni bor, shabakoy turi ham komilan faol. Ularni uncha qaysi ta'siri yo'q maydoni navbatga va yo maydoni masala qochoqqa. Va hali ko'proq bahona taroshlikda Ashrafxoni janoblari boshlagan. Meni bilimcha ikki dalil borki, nima uchun Ashrafxoni janoblari bahona taroshlikda shuruq qilgan. Biri buki, Amerikadan ba'zilar bilan bu kishidan himoyat qiladi. Mumkin ba'zi va'da bergan bo'lsa-ki, bu qudratga qolsa. Bir dalil shu. Va ikkinchi dalil buki, Xolida shu oxir paytlarga muzokaratga shuruq bo'lsa, muzokaratdan biror pesh aziki yo shuruq bo'lmasdan oldin ba'zi imtiyozlar olsa, yoki toliblarga fishor bersa-ki, katta darxoslardan, masalan, toliblar xolidiki shu nizom barham esa yo lag'o bo'lsa, yo shunday taqozolaridan ensalar. Ishki hadafga Ashrafxoni janoblari tomonidan bahona taroshlik yo'li boshlangan. Tahlilchi Asadullo Nadim edi. Afg'onistonda yaqin orada tinchlikka erishishiga sizda umid bormi? O'z fikrlaringizni BBC O'zbek Afg'onistonning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali bizga yuboring. YouTube'dagi kanalimiz ham BBC O'zbek Afg'oniston. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Notanish qurolli shaxslar Balx temir yo'li xodimlariga qarshi hujum qilishgan. Oqibatda bir kishi o'lgan va bir o'zbekistonlik yaralangan. Balx polisiga ko'ra, hodisa Xayratonda ikki yo'l uchrashgan mintaqada ro'y bergan. Hodisada yaralangan o'zbekistonlik temir yo'l xodimi Termizdagi shifoxonaga olib ketildi. Hodisa yuzasidan tekshiruv boshlangan, hujumda mas'uliyatni hozircha hech kim o'z zimmasiga olmadi. Rusiyaning taniqli muxolifat rahbari Aleksey Navalniy gumon qilinishi zaharlanish oqibatida og'ir ahvolda shifoxonaga yotqizilgan. Tomsk shahridan qaytayotgan vaqtda u qonalg'ada choy ichgan va keyinchalik uchoqda hushini yo'qotgan. U hukumatga qarshi qator namoyishlarni uyushtirgani uchun bir necha bor qamoq jazosiga hukm qilingan edi.
G'arbiy Afrika davlatlari rahbarlari bugun video orqali muloqotda Malidagi harbiy kudutodan so'ng yuzaga kelgan vaziyatni muhokama qilmoqdalar. Qo'shni davlatlar Mali bilan chegarani yopishgan va mintaqaviy tashkilotdagi o'zligi to'xtatilgan. Shuningdek, kudutoni amalga oshirganlarga nisbatan jazo choralari ko'rilishi ham rejalanmoqda. Jamhur rais Trump Amerikaning Tay ishlab chiqaruvchi yirik Goodyear shirkatini boykot qilishga da'vat qildi. Aytilishicha, shirkat o'z ishchilariga Trump surati tushirilgan kiyimni kiyishga ruxsat bermagan. Twitterda janob Trumpning yozishicha, odamlar yaxshiroq tayyorlarni arzonroq sotib olish imkoniga egalar. Buning ortidan shirkatning moliya bozorlaridagi hissalari narxi 6% ga qadar tushib ketgan, lekin keyinchalik qayta ko'tarilgan. Amerikada jamhur raislik saylovi yaqinlashib kelar ekan, demokratlar hizbidan jamhur rais o'rinbosari vazifasiga rasman Kamala Harris nomzodi taqdim etildi. O'z nuqtida xonim Harris joriy jamhur rais Trampni rahbarlikni eplay olmayotganlikda va qobiliyatsizlikda aybladi. Agar Jo Biden saylovda g'olib bo'lsa, Kamala Harris Amerika tarixida ilk oq tanli bo'lmagan ayol jamhur rais o'rinbosari bo'ladi. Uning kelib chiqishi yarim jamaykalik va yarim hindistonlik. Rajini Vaidyanathan guzorishi bilan tanishing. My grandparents were phenomenal. Mening bibim va bobom ajoyib insonlar edi. Biz har yili Hindistonga borardik. Bobom Hindiston ozodligi uchun kurashgan. Ijtimoiy tarmoqlardagi siyosiy targ'ibotli videolarda Kamala Harris hindu ajdodlarining ahamiyati haqida tez-tez gapirib keldi. U Hindiston junubidagi Chinoy shahri yaqinidagi dengiz sohilida siyosiy qarashlari shakllanganini aytadi. Yosh Kamala Harris bobosi Gulponga va uning do'stlari bilan sayrlarda ishtirok etardi. U menga aytib bergan hikoyalarni yaxshi eslayman. U demokratiyaning ahamiyati haqida ishtiyoq bilan so'zlardi. Bobom bilan o'sha sayrlarimiz mening bugungi kimligimga kuchli ta'sir ko'rsatgan. Xonim Kamalaning amakisi menga ko'pda muhofazakor bo'lgan Hindistonda ular oydin fikr ega shaxs bo'lib tarbiyalanganlarini aytib berdi. Bu biz egallagan qadriyatlar. Bag'ri keng bo'lish va agar farzandlaringiz siz qilmaydigan narsani qilishni xohlasalar, buni o'zingiz qilmayotganingiz uchungina ularni to'xtatmang. Bu qora, ko'k, sariq yo boshqa narsa deb tashvishlanmang. Xonim Kamala onasi Shomla Guplon 19 yoshda o'qish uchun Amerikaga keldi va jamaykalik talaba Donald Harrisga turmushga chiqdi. Keyinchalik ular ajrashdi. Shomla ikki qizining tarbiyasini zimmasiga oldi. Jumhur rais Trumpning jiyaniga qilgan lafzi hujumlar haqida nima deb o'ylaysiz? Men tashvishlanmayman. U o'zini o'zi himoya qila oladi. U bunga qodir. Shimola o'z farzandlariga o'rgatgan narsalardan biri, agar kimidir sizning sadoqatingiz yoki qilgan ishingizdan shubhalansa, u bilan kurashing degan. Kamala Harris oilasining Janubiy Hindistondagi ajdodlari qishlog'ida unga omad tilovchi postallarni ko'rasiz. 200 ga yaqin inson o'limiga sabab bo'lgan Bayrut bandargohidagi portlash 2 hafta avval ro'y bergan edi. Minglab kishilar jarohat oldi. Uylari vayron bo'ldi. Juda ko'plar rasmiylarning bandargohda saqlangan xavfli kudi kimyoviyga e'tiborsiz bo'lganlaridan g'azabda. BBC xabarnigori Tom Beitman falokat oqibatlariga yuz tutayotgan bayrutliklar bilan muloqot qildi. Chaqaloq Tomos Beyrut portlashidan bir kun oldin tug'ilgan. Endi u otasiz o'sadi. Erim bolamiz eng chiroyli chaqaloq ekanligini aytdi. Portlash kasalxonani larzaga solgan payt. Ritoning yeri portlashda qurbon bo'ldi. Uning chaqalog'i amon qoldi. He loved to play piano. U piano chalishni yaxshi ko'rardi. U dunyodagi eng g'amxo'r odam edi. Agar shisha qolibi unga tegmagan bo'lsa edi, yo menga yoki chaqalog'imga kelib tegishi mumkin edi. U bizni himoya qilib, hayotini yo'qotdi.
Portlashdan 2 hafta o'tgach, odamlar buzilgan hayotlarni birlashtirishga harakat qilmoqdalar. Uning ustiga devor qulab tushdi, deydi Ranoning onasi. Bandargohning yonidagilar portlashning to'liq kuchiga duch kelishdi. Lebanon portlashdan oldin moliyaviy va pul nuqtai nazaridan chuqur inqirozga uchragandi. Bu yerdagilar esa portlash ro'y berganidan oldin ham yirik qiyinchiliklar bilan kurashib kelganlar. Bu Usayn oilasi. O'tgan yil Fadi inson qochoqchilariga ularni Urupaga olib ketish uchun pul to'lagan, ammo ular qaytarib yuborilgan. Portlash ularning vaziyatini yanada yomonlashtirgan. Avvaliga bolalarimning tirik va omon qolganlarini ko'rib xursand bo'ldim. Ammo endi koshki bino qulab tushsa edi va biz bu baxtsiz hayotdan qochib ketsak edi deb orzu qilaman. Portlash ro'y berganda biz mezdar ostida yoshindik. Har safar tik uchar o'tganda men yig'layman va onam tomon yuguraman. Ko'pchilik portlash oqibatlari Lebnondagi bo'linishlarni kuchaytirishi mumkin deb qo'rqishadi. Ushbu mahalla Shia qurolli guruhi Hizbullohning tayanch nuqtasidir. Kim aybdor bo'lsa jazolanishi kerak. Bandargohda portlovchi moddalar borligini bilganimda edi. O'g'limni u yerga ishlashga yubormagan bo'lardim. Hamma portlash yuzasidan tergov natijalarini kutmoqda, ammo bunga kam odam ishonadi va portlash sababi haqida nazariyalar ham juda ko'p. Odamlar Hizbulloh aybdor degan yolg'on iddaolarni tarqatmoqda. Biz buni butunlay rad etamiz. Barcha jamoalardan shahidlar bor. Nadin eri uchun azo tutmoqda. U eriga portlashda vafot etgan kuni hamil olganini aytdi. Namoyishchilar inqilobga chaqirmoqda. Dunyoning aksariyati esa chuqur islohotlarni talab etmoqda. These are Beirut's battle lines. Bu Beirutning parlament va xalqi o'rtasidagi urush chizig'i. Ular o'zgarishni talab qilmoqdalar. Ammo bu mamlakatdagi mazhabiy bo'linishlar va o'tmishdagi mojarolar soyasi ostida islohotlarni amalga oshirish juda qiyin bo'ladi. Ko'pchilik qon to'kilishi xavfini his qiladi. Endi odamlar Lebanon devorlarida yana bir qancha ogohlantirishlar yoziladi deb kutmoqdalar. Bayrutdan BBC xabarnigori guzorishi edi. Endi BBCda sport xabarlari. Barselona jamoasining yangi murabbiyi Ronald Koymanning aytishicha, Lionel Messini jamoada qolishga ishontira oladimi yo'qmi ma'lum emas. Joriy mavsumda Barselona muvaffaqiyatsiz bo'lgani ortidan Messining kelajagi haqida savollar paydo bo'lgandi. Koymanga ko'ra, Messi uchun shartnoma bor va uning qolishiga umid qiladi. Ayni vaqtda Ingliston Oliy Liginin kelgusi mavsumi uchun o'yinlar ro'yxati e'lon qilindi. Bu mavsumdagi qahramonlar Liverpool, Oliy Ligga yangi qo'shilgan Leeds bilan yangi mavsum ochilish kunida maydonga tushadilar. Manchester City esa Aston Villa bilan va Manchester United Burnley bilan keyinroq o'ynaydilar. Va nihoyat, Maymanada marhum shoir Matin Antxoyini xotirlash va uning xotirasiga yozilgan kitobning taqdimot marosimi bo'lib o'tdi. Kitobda qator taniqli shoir va yozuvchilarning marhum Antxoyining adabiy merosi haqida yozgan maqolalari o'rin olgan va o'zligini kuylagan qo'shiq deya nomlanadi. Marosimda shuningdek shahardagi bir ko'chaning nomi ham Matin Antxoyi xotirasiga nomlanishi ma'lum qilindi. Ushbu marosim haqidagi batafsil lavhamiz bilan erta juma kungi ko'rsatuvimizda tanisha olasiz. Yangiliklarimiz bugun ana shulardan iborat edi. Xayr, omon bo'ling.